Akalar, 90 000 kilometr yurgan Kaytong 803 topib oldim. Janavar bo'lib, tros chiqib, kamiri chiqqancha xizmat qiladi. Holatiga qarang, juda ajoyib, bir xil protektorlar mana ishlab bergan. Constancy brendidan, Avonite brendimizdan ZE81 shinamiz mana, ishlaganlarga e'tibor qilasiz. Komplekt ikkita прицеп ga bizning shinalarni xarid qilganlar mijozimiz. Mana yana Avonite ZE81, holatiga e'tibor qilamiz. Bir xil ishlagan. Mana shuncha ishlab, mana otgan janavar. Xizmatini o'tab bergan shinalar. Mana yana Avonite ZE81 shinalarga e'tibor qilamiz. Sizlar ham o'z ish faoliyatingiz mana shunday og'ir tonna yuk tashish bo'lsa, bizga murojaat qiling. Biz sizga qanday shina berishni o'zimiz taklif qilamiz va sizni oldingizda uyalib qolmaslikni xohlaymiz. Aziz do'stlar, kuzatishda davom eting. Mana shunday og'ir tonnadagi maxsus texnikalar uchun 40 ming kilometr yuradigan moylar va shinalar, sinmaydigan diskalar yetkazib berishda davom etmoqdamiz. Kommentariyada izoh qoldiring. Bizni taniganlar, bizning xizmatimizdan foydalanib ko'rganlar, kommentariyada o'z fikringizni bildiring. Bizning shinalar qanday ishlayapti? Zora bizni yangi kuzatayotganlar sizning fikringizga qarab bizga mijoz bo'lishlari mumkin va bizning xizmatimizdan foydalanib manfaat ko'rishlari mumkin.